Kiyojon, yaxshimisiz? Sog'liklaringiz yaxshimi? Charchamayapsizmi ishlar bilan? Bu xolam kuyovlar bilan gaplashaman deb egilib yerga kirib ketmasalar bo'laydi. Bo'pti, kuyov ketgandan keyin gaplasharmiz, qizim. Yozing yosh balo. Egilib gaplashgansiz kuyovingizni ko'rsangiz o'lib qolayogandan yaxshi ko'rasiz o'ylanma. Men qayerdan yaxshi ko'raman shu xotir echkini? Mana sening o'ldim, kuydim degan uchun berdim-da, bo'lmasa kuchugimni ham bermasdim shunga. Uchirdimmi? Voy, uchiribman, Xudoga shukr. Amma Jim turing. Qizim bilan gaplashyapman. Ha, qizim? Kuyov yaxshilarmi? kasalmisiz? Bu parol bu. Eri yonida men bilishim kerak. Kuyovingiz ketgan, bemalol gapiravering. Qayerda yuribdi turq sovuq? Bizni xotin bilan ham qaynona shunday gaplashadimi? Mana qara, mana onangga telefon qil. Tinchlikmi? Gromkaga gaplash. Ha, qizim yaxshimisan? Oyijon, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ha, kuyov yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Bu parol bilan gaplashyapsizlarmi? Qanaqa parol dadasi? Hali topaman-ku. Avoyi, yaxshimisiz? Oyi keyin gaplashamiz, hop. G'iybat qilib o'tiribsizlarmi? Yo'q, dadasi. Ana shunday tanomasliging bilib turib, men petlichka qo'yib ketgandim. Bu Hololand Lark A1 petlichkasi ovozing shunaqa tiniq yozadi. Yosh bloger va o'z blogini yuritmoqchi bo'lganlar uchun eng zo'r ovoz yozish uskunasi. Oshqozonga ugrans bo'lsa nima qilasan? Dadasi, oshqozon nima bo'lsa bo'lsin. Ajrashib ketmaylik. Zapisda telefon yaqinlik-ku, ma. Buni ham yut. Заработан потом и кровью.